Hammaga salom, do'stlar, sizlar bilan Boyka. Salomlashib qo'ying, Titimira. Hammaga salom, do'stlar. Sizlar bilan Titimira. Do'stlar, biz bugungi videoda One Block olamiz. Qaysi biri, qazi? Qaysi? Nima deydi? Qazi. Ana, mana do'stlar, bu bizning mehmonimiz va bu qani tepibdi, qarachi. Oh, bu hamma tanigan Titimira. To'g'rimi? Ha. Yo'qol. Tushib kel. Do'stlar, bu chiqquncha narsalarni uxlatib olamiz. Yaxshi. Chiqdi. Iye. Men tushib ketdim. Ha, ajab bo'pti. Tushib o'l. Ey, itarma. Itarmasdan o'ynay. Vo! Nima qilding? Bola. Ha, birashki. Ha. Ha. Bo'ldi, itarma. Haqqoniy bo'lsin, haqqoniy bo'lsin. Hozir, do'stlar, bo'ldi, do'stlar, o'yinni boshlaymiz. Qochib tur. Sigir. Menda ham 17 tilloy bor. Ber. Yo'qol. Mir. Tur, yo'qol. San ishlaman, mazax qo'ydim. Hozir, do'stlar, 2 minut. Tak, endi o'g'izdan boshladik. Tak. Qolmadilar. Tur, yo'qol, ishla. Ishla, pul top. O'zingni boq. To'g'rimi? Boqaman o'zimni. Ketdi, orqamdan yurgan ko'ra. Yo'qol. Ye. Yo'qol. Ma'lummi? Ye. Bir aylanib kel. E. Yo'qol dedim. Mana quryapman deyapman. Mana hayot, do'stlar. Cho'chqa oldi. Haromsan sen, yo'qol. Qaytib chiqma. Chiqmaydi. Biz musulmonmiz, do'stlar. Ha. Ey, beshang bitta tufliman hozir. Yo'qol oldimdan. Tupurayim. Qolmadilar. Ittim senga tupuraman dedim. Hozir senga ham tupuraman. Qarab turing, tupuraman. Cho'chqa chiqdi. Harom. Na harom. Ey, bu yoqqa. Hozir tufliman o'zimni. Tupurdim men senga. Eshitadi-yu, tupurdim hammasiga. Hozir, do'stlar. Tupurdim. Ey, ajab bo'pti. Yiqilib o'l. Ketdim. Nima deysan, a? Balandroq gapir. Tushib ketdim. Yo'qol, tupurdim yana senga. It. Ne? Itvachcha, to'xta. Men urmadim lekin. Urmadim. Mayli, mayli, mayli. Ayadimda. Juk, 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 juk. Iye. Iye. Mansan. Tushib ketib qoldim. Voy. Ey, voy, qilib voy. Voy, it. Qaysi? Sigir tushib ketdi. Do'stlar, hayotda yozish ha. Do'stlar, ko'rdinglarmi? Bitta qaradi, yo'qolib ketib qoldi. Burdim. Nima? Ana. Ana, Tatamira chiqdi. Mana bitta sigir bittasi. Mana mana sigir. O'xshaylarchi, o'xshashinglar bormikan? Yo'q, hali sen bilan o'xshaydi. Yo'q. To'xta endi. To'xta, yoniga tur. Yo'q. Bu sen. Yo'qol. Blogerlarga qo'l tutishganmisan? Ha? Yaramas. Yaramas. Ko'rish kerak. Yaram. Noto'g'ri. Al. Iti. Bitta o'ldiraman seni. Voy, it. Itmisan? Yo'q. Aldimi? Men it emasman. Kimsan? It. It bo'lsa bilarmi? Ma. Bo'ldi jim. Yo'q. Ana, sen tug'ilding. Mana molchi pena tug'di ana. Ye, ye. Ha? Sen nimaga gapirmayapsan? Gapir. Gapirmayotganing uchun bu. Do'stlar! Do'stlar, like bosing, obuna bo'ling va komment yozing. Va kommentda обязательно do'stlar. Do'stlar, kommentgachi Tatamira ko'proq videolarda chiq deb yozinglar, to'g'rimi? Ha. Yozlaring. Aynan sen, ey. Men hammasini ko'ryapman. Yoz. Sen ham yoz. Tupurganimdan 3 kun to'sa ko'rsan. Yo'qol. Qalaysan? Iye? Qalaysan? Loy bormi? Yo'q. Ber. Menda loyim yo'q. Berdonmi? Bitta ham loyim yo'q. Ber. Ana inventarni ishlamayor. Berdim. To'xtab tur. Mana ekan 4 ta loy bor ekan. Mana. Ishlagan. Ha. Loy emas-ku. Loy bu. Loy emas. Loy, sen bilmaysan. Ismi Loy. Loy ko'proq qoldi. Yo'q. Mana Loy. Sani bot. Yo'qoli. Chiqqa. Kutib bo'q. O'tirma, sen aytgan emas, sigir aytaman. Endi yo'qman. Do'stlar, tez qazib olish kerak. Uraman deyapti. Esladingiz do'stlar. Mana u mashina vi dedi. Paq dedi-da. Mana qarab ketadi. Vurr deb qochib ketib qoldi. Yuguramiz do'stlar. Osmon o'par. Ey, hozir men keep inventory o'chirib qo'yaman, aytib qo'ying. O'chiraymi? Go bitta o'chirib o'ynab ko'ramizmi? Tatimira. Yo'q. O'ynash kerak. Qo'rqasan. Yo'q, короче. Golni o'chiramiz. Давай. Urib o'tirmaydi tag'in, o'lcham. Sanda qiymoqmi? Nimang bor o'zi? Bilmayman. Ey, Tatimira, shop-shop bobolarim qor. Давай. Shop-shop bobolarim qani yomg'irni tindirib yuboringlar, qani. Tatimira sizga ishonar ekan. Shop-shop bobolarim. Hello. Meni mamma ishonar ekan. Bobolarim. Alo. Shop-shop bobolarim. Shop-shop, alo. Bobolarim. O, Tatimira. Oo! Ko'rasanmi? Ma bobolarim, sen bobolarim shunaqa. Narsalarim yo'q. Ha? Narsalarim. Yo'q, qayoqqa? Men o'chirmadim. Day, hozir do'stlar, Cube Inventory o'chiraman va qaytaman. Do'stlar, mana Cube Inventory o'chirdik. Narsalaring bormi sani? Yo'q. Albatta sandiq hisob qo'ydim. Urma, molni nima ayib? Sen yiqilsang, molni nima aybi? Nima? Yo'qol. Ana mol sen urga. Sandi bo'ldi. Mana kley nima qilasan? Kley? Ha, Ha, kley. manda. Mana, hozir qo'yaman. Shuncha kley borga ishlatmaysanmi blok qilib? Mana clay blok. 4 ta. Senda bor edi. Clay blok sen uryapti. Mana loy. Loy yukasi bu, bilasanmi? Loy bundan qimmat turadi lekin. Iye. Qalaysan? Zo'r. Ne zo'r bo'lsa, yomon. Darsing qildingmi-san, qilmadingmi? Ha, qara. Cho'tan bilish. Iye, yanaqchi. Qil. Yo'qol. Urma, it. Ne it? Do'stlar. Mana shu o'yindan keyin nechta like yig'sa, parkur qilasan? Parkurda birga bir o'lchasanmi? Vo, vo, vo. Go'mi? Qanaqa video chiqaramiz keyingi video? Gapir. Farqi yo'q. Aldimi? Parkur chiqazamiz. Karta bormi senda? Yo'qol, mol. Menda yo'q. Ne? Senda bo'lishi kerak. Do'stlar, nima deysizlar? Ismimni o'zgartiraymi? Bo'ykadan boshqa ismni o'zgartiraymi? Nima deysizlar? Agar o'zgartir desanglar, komment yozinglar. Kommentga o'zgartir deb yozib yuboringlar. Давай. Va nimaligini ham yozinglar. Tavsiya beringlar. Ha. Va Tatamira, sen o'zgartirasanmi, o'zgartirmaysanmi? Farqi yo'q. Obunachilar nima desa, o'zgartiraman. Bo'ldi. Obunachilar, bunga ham yozinglar, Tatamira nima deb qo'ysan ismini? Ye. Harom. Ha? Bunaqa narsalar qolmaydi bu yerga. Nima farq? Bizmi tushmaydi undan? Urmoqchiman. Bizmi? Nima bo'lasan? Yo'q, urmoqchiman. Yo'q. Bu birinchi bloklarimiz bo'ladi. Unda o'zing qo'y. Tur, yo'qol. Atrofiga sen qo'yib chiqasan. Tushundingmi? Menda yo'q. Nima yo'q? Tursan, tursan, tursan. Itarishma. Nimalaring bor? Ikkita zo'r narsa bor. Nima? Ikkita loy bilan bitta taxta. Hech nima yo'q ekan. Aytdim-ku. Bo'tsen. Manda zo'r narsalarmi? Tovuq. Yo'q. Ha, ayrimlar bashasini topib oldim. Uya. Sen bashasini topib olding. Ya, meniki emas. Seniki. Qara, sen orqangdan yuribdi. Sen yaxshi ko'rar ekan. Yo'qolay. Tur, yo'qol. Qara, bular orqangdan yuribdi. Yo'qolsan. Ana. Bolasi senga o'xshar ekan, qara. Yo'q, e. Aldod. Ana, ijtimoiy dotdi. Min sag'ura, короче. Штанина 6 утра. Gapiryapsanmiz, ha? Qanaqa? Nimaga gapiraman? Gapir deysiz. Video ketyapti. Like bosing. Ha, молодец, молодец. Bo'larkan-u. Клей bormi, клей? Yo'q. Kommentlarni portlatib tashlayman. Давай, давай. Komment yozmagan odam bu loy degani. Loy degani bo'q degani. Shuning uchun komment yozinglar. Qazib yubordim. Ha? Kommentni qazib yubordim. Ha, bildirding. Клей ni olding. Mana bunaqa narsang bormi? Yo'q. Menga qara. Bitta dona bor. Tasha. To'xtang. Ne? Hozir senga zo'r narsa beraman. Pishirib yeysan. Oz. Ha? Tuv tushib ketdi. Tuvni tushirmang. O'zing tushib ketsang bo'lardi-yu. Tuvni nima aytsan, tushirib yuborsang. Tez tez quradi, tez tez. Qur o'zing. Qur. Ha. Ov! Ha. Ularni qurma bunaqa. Nega? Ularni ataylab tomchi qo'ydim men. Men qurib bo'ldim. Olib tasha endi o'zing. Men bilmayman qanaqa qolish. He. Nima bilmaysan, nima nima bunaqa bo'ladi. Bunaqa bir blok ochib turish kerak bo'ldi. Bunaqa клей dan qo'yib tashlaymiz. 5 ta loy dabdala. Birinchi bazamizni shunday qurgan bo'lamiz. Teknologiya. Tursam, клей ber menga. Клей yo'q. Bor, 3 ta bor ekan sanduqda. Ko'rdimmi men tasha? Ha? Yo'q deysan. Men qornim ochib qoldi. Bor, ovqatlanib kel. Hozir men ovqatlanmayman. Tarvuz yeyapman. Hech tarvuzini balo yegur. Yo'qol bu yerdan. Urma. Ha, nima bo'ladi? Daraxtim bor-u. Chibindan o'chir. Damatanga. Urishga qaraydi. Tashlaman, teshidan tushib ketadi. Qara. Voy, man tushib ketdim. Voy, cho'chqa, tarvuz tabdila qilding. Cho'chqa, mana shu cho'chqani bo'ldi. Ha, nima bo'ldi? Hamma narsangdan uxladingmi? Ha. Bo'lmabdi, ketdim man. Bo'ldi, uxlaymiz. Ha. Sen yovuzsan. Kley chiqdi to'xta. Kley chiqdi ashaqdan, qo'yganlari mashaqdan. Ne? Ha? Ne urursan? Urma. Mana buni olib qo'y kleyni. O'zing. Man qazib turaman, sen qurgin. Yo'qol, loyi menda. Man beraman. Ber. Hammasini tushib ketganimda hammasi yo'q bo'ldi. Nechta? Voy! Do'stlar, tirik qoldim. Oh my God. Yo'qolsan endi. Nimang bor? Yo'qol, sigir. Man qazib turaman. Endi ba'zilariga o'tish kerak. Albatta o'tolmaydi bu. Shu ba'zida drakongacha boramizmi? Borolmaysan. Uxlab bo'ldim, chopilmadi. Omading emas. Cho'chqa. Kamina 6 утра. Necha bo'ldi? Voy. Endi 17 minutlik bo'libdi videomiz. Nega ketmaysan? Nima? Men urmayman. Voy, Nima bo'ldi? nima qilding? Nima qilma? San qilding hammasi, san. Man nima qilma? Man qayerdan bilay? Qop-qorong'idan oppoq bo'lib qoldi hamma yoq. San deb bo'ldi. Hamma san aytborsan. San aytborsan. Yaramas. Tetemir, senga bitta narsa aytaymi? Yo'q, aytmayman. Aytdimi? Nima deding? Yo'q, aytmayman. Yo'q. Ha. Voy. Do'stlar, like bosing va obuna bo'ling. Tetemir, sen kanaling bormi yo'qmi? Yo'q. Ne? Och undan ko'ra kanal. Yo'qol. Nima qilaman? Nima olaman bundan? Man qayerdan bilay? Bilganing olasan-da. Nima olishni bilsan? Nima o'yin o'ynash bilsan? Farqi yo'q. Bo'yingga tushib ketsam, o'yna давай. Ana, qaragan menga. Ha? Yo'qol. Urma. Voy, yo'qol. Nima ko'p narsalarim bor. Nimang bor? Tashlab chiqaning. Nimang bor? Narsalarim bor, bormas. Aldatdi. Ko'p narsalarim bor. Necha minutlik bo'ldi video? 19. Tugatamizmi? Hech qismga o'tish kerak. Qancha ketdi? 25 gacha o'ynasa. No, lekin gigabayt katta bo'lib ketadi. Mayli, ko'p ketadi. Boydan ketsin a. Ha. Ey. Daraxt bormi? Daraxt. Bor. Qani? Sandiqda. Ana, Nega aytmaysan daraxtimiz bormi? Man qo'ydim hozir. Hozir chiqdimi? Nima qayerdandir yig'ilib qolibdi. Qazima. Qat qo'y joyiga. Qo'y. Nimaga? Mana shunga. Qazima, o'zim qaziyman. Sachetini qazi. Daraxt manga, bargi senga. Olma chiqsin, daraxt chiqsa ko'chat menga. Nechta? Joyiga qo'y. Hozir qayta qo'yganmiz, shu yoqqa qo'y. Voy! Qo'y dedim. Hozir qo'yma. Kibinni o'chiq, ha? Qo'y joyiga. Ana, u katta daraxt bo'ldimi? Kichkina-yu. San bo'ying bilan barobar. Iyu, bitta tush. Qo'y joyiga. Chetga qo'y, chetga qo'y endi bunisini. Chunki Qo'yish kerak. Tugadi. O'stiradigan urug'im tugadi mani. Qayerdan olding? Cho'ntagimdan qazib oldim. Qanday? Yo'q ekan mana. Yo'qol. Urma cho'p bilan. Uchta chiqdi. Nima? Daraxt. Ha? Ha? Uchta joy yo'q. To'rtta. Uchta joy yo'q. To'rtta joy yo'q. Ha? Ne o'ytan beri tiqilyapsiz, ha? Qazib olmadim. Albatta. Mana bunaqa narsa chiqdi. Endi o'rtaga qo'y. Mana bu narsadan oldim ag'a. Day o'rtaga qo'y. Sindirasan yana. Yana bitta. Qani? Bitta. Cho'q. Ikkita bor berishga. Do'stlar, like bosing va obuna bo'ling va komment yozing. Eng muhimi obuna. Do'stlar, tez-tez 50 ta bo'lsa stream yoqmoqchiman men. Va streamda qanaqa o'yin o'ynashimizni ham yozib ketinglar. Shunga qarab biz ham o'yin o'ynaymiz. Davay. Davay do'stlar, gazni bosinglar. Ey, shop-shop bobolarim bor. Bobojonlarim, alo. Zeboni bobolari. Mira, do'stlar bilan xayrlashamizmi yoki yana ozgina o'ynaymizmi? Yana ozgincha o'ynab qolaylik. Do'stlar, mana shu Tatamir aytgancha xayrlashmayapman. Xayrlashamizmi? Ha. Ha. Rahmatni o'tkazib yubordim teshiga. Ya, Tatamira, nima qilding? Nima qilma? Kekirib yubording. Qayerda? Day. Tezdan o'ynaylik. Hozir. Yo'qolsan. Tushib ket. Foiz jonim qoldi. Uchta jonim. Mana endi. Bitta qoldimi endi? Ey, urma. Ha. Narsalarim yo'qolib ketadi. Ne yo'qoladi? 29 ta taxtam. Ha? Qayerdan olding shunchasini? Yo'qda. Tushib qoldim-ku. Qo'ydingmi? Yo'q. Qoldimi? Yo'q. Chiq. Sal qoldi, ya tushib ketsin. Ikkita qossansan. Narsang yo'q-ku. Bor, hozir oldim sandiqdan. Aldab. Hamza. Bo'ldimi, to'xtatamizmi? Yana ozgincha o'ynaylik. 1 minut yetarmikan? Ha, Yo'qolsan endi. Ururmay. Yo'qol, sigir, yo'qol. Narsalarni joylashtiraversamsan sen unda. Men qazib turaman, sana joylashtir. Do'stlar, agar Tatamira keyingi videoda ham chiqsin desanglar, like bosinglar, obuna bo'linglar va kommentga chiqsin deb yozinglar. Ha. Va keyingi mehmonimiz kim bo'lsin? Xuflami bo'lsinmi, Tatamira bo'lsinmi yoki Rich Boy bo'lsinmi? Da, kommentga yozib o'tinglar. O'tinglar, davay. Ha. Agar Tatamira chiqsin desanglar, men chiqaman. Bo'lmasa chiqmayman. Bo'ldi. To'xtab turing, do'stlar, videoni tugatgan payt kelib qopti. Tatamira, bu yoqqa videoni to'xtatamiz. Hozir. Albatta. Qani? Davay. Tepadaman, tepaga qara. Mayli do'stlar, sizlar bilan Boyka va Tatamira bo'ldi. Ko'rganlar uchun rahmat va xayr, salomat bo'ling.